Станция ortish или погрузка, погрузка станции М. Теперь vagonlarni yig'amiz. Hozir men mana bu qarab chiqay. Уже qaraymiz jadvalga. Mandan qarab chiqamiz. Вот mana bu uchta jadvaldan. Вот birinchisida Edan. Qaysi stansiyaga keldik? M, O, mana bu stansiyaga mana yozamiz. Mana yigirmasini yozish kerak. 13, 6, 6, 25. 25. Так. Здесь 11da. 11 дробь, bu yog'i bor. Ketdida. 11 bor. 15. 15. 53, 60. 66 дробь 53. Yana 5 ham bor. Ha. Hisobladingizmi? 71. 71 дробь. Дробь Hammasini olib chiqing. Вот это вот сделаем. 3, 67. Когда мы должны вот эти 61. 62 bo'ladi. 62. Yo'q, 61 aka, 61. 61. Так, mana buni olib tashladik biz, to'g'rimi? Mhm. Так. 16. 16. Вот mana bularni hozir qanday yozamiz? Вот Edan. Qayerga boradi? Смотрите, M.